birinchi dalaga kirsam, qor qoplagan deb paxta ochilyapti. Meni ter, nimaga uxlayapsan shunday yovun chachinga qo'ymasdan bundan ortiq qanaqa ochilib beray yana. Ter, ter deyapti. Ketganman dala aylanib, yuribman. Keyin fuqarolarimizdan biri tezroq dedi, shipangizga keling, televizor bor joyga. Murotova Lola Ne'matova Farg'ona viloyati Oltiariq tumanidagi Nurli Obod fermer xo'jaligi boshlig'i. Siz dedi, muhtaram prezidentimizni dedi, farmonlari bilan O'zbekiston qahramoni bo'ldingiz, opajon, tabriklayman. Dudini dalaning ichidan kelib, ana shu yerda ekan. Yig'lavordi meni. Qani endi shu meni dunyoga keltirib, oh yuvib, oh tarab, shunday vatanparvar, fidoyi qilib tarbiyalagan ota-onam shukrlarimni ko'rsaydi deb yig'ladilar. Lolaxon Murodova bu yilgi qiyin ob-havo sharoitida 80 tonnadan ziyod paxtani Zangori kemasida, Zangori kema traktorda terib to'kdi. Hali yana terim davom etgan. Shu kunlarda ham u qizg'in mehnat qilmoqda. Boyevoy bo'lgan ekanman o'sha paytda. Hozir ham boyevoysiz? Raismandim, Volgada o'tirmasdim. Kabinetni ijaraga olmasdim. Shu dala kezardim, o't kiyib olib, o'g'it septirib suvda olbirgadir qilib ketaveraman. Misli ko'rilmagan g'alla bo'ldi, paxta bo'ldi. Mana qarang-da, oldin dalada qanday ahvolda o'tirishgan, mana shunaqa go'daylar mana. Yonida bolalar mana. Mana hozir dalada bola yo'q. Mana bolachalarimni hammamiz choy ichib o'tiribmiz. O'shanda bosh vazirligida yongan-da bu odam, yongan. Biz ham ichimizdan zil ketib o'tirganmiz-da. Ayollarimizni qana qilibki ish bilan ta'minlashimiz kerak. Millatni shanini saqlab qolish uchun o'zi bosh vazir yoniyapti shu masala bo'yicha. O'sha orzusiga mana prezident bo'lib yetdi-da. Qarang, qisqa bo'lar ekan-ku. Biz o'shanda o'ylardik. I ayollarimiz shu turishda ketsa, shu holatda ketadigan bo'lsak, mamlakat taqdiri nima bo'ladi? Opa singillar, onalar taqdiri. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Har safar xayolimda vodiyni eslaganda faqat siz ko'rinmaysiz. Har safar so'rayman, sizni kulishingiz, sizni ishonchingiz, sizni fidoiligingiz, namunaligingiz haqiqatda ayollarga qahramonlik mehnatingiz bilan namuna ko'rsatganingiz uchun men sizga bo'lgan hurmatim, e'tiborim, mehrim, muhabbatim cheksiz. Vaqtingizga sog' bo'ling. Sog' bo'ling, rahmat. Hamma bobda hech kimni ajratgan yo'qda, to'g'rimi? Katta yu kichik hammaga, barchaga barobarda. Ana shu harakatlari menga yoqadi. Ruxsat etsangiz, o'yin tomonimga ham tushaylik debman. Jalasi, o'sha rasm chiqdi, ali o'yin tomon, ruxsat etsangiz, o'yin tomonimga ham tushaylik debman. Bizi inimiz de indi bana karim. Bizi oddiy kamtar. Hakiki jo'dari odam da karim. O'tgan yili men jicha topim qochdi. Bundan xabar topdi prezidentimiz, eshitib tashvishga tushdi. Nafaqat bana karim, bitta men ayolga, butun menga bo'lgan muhtaram prezidentimizning e'tiborlari, butun mamlakatimiz ayollariga bo'lgan, onalariga bo'lgan e'tibori bo'ldi-da. Qarang, shu meni ozgina tobim qochganligini bilib, qaytda eng kuchli doktor kerak bo'lsa o'shga jo'natib, dolaponni saqlashimiz kerak edi. Qarang, ayolini yesozlagan yurt hech qachon kam bo'lmaydi. Navruz bayramiga dillerlarimiz sovg'a qildi-da. Endi yangi traktorda yog'ini ko'rish kerak edi, sovg'ani, to'g'rimi? Cholmi? G'ayrat, g'ayrat zo'rda. Hozir yoshlarimiz mash qaynash kerak deyman-da, qaynash kerak. Mazza qilib ishlaydigan davr keldi deyman-da. Mazza qani endi
mucize roy bersayu, yana bir 18-20 yaşar kız okusak, yana... Siz 18-20 yaşar, yaşardan hem küçülü rahatsız, yaşı rahatsız. Bu texnikalarımız. Ötken yılı yenge olduk, nereken bayılımda? Sof. Mehmet'te evazı getirdiğinde olurlar. Darahmat'tan ınması gibi yıldan oradan bitti texnik olurlar. Kuratlı. Ana onu karayın ya da. Ana onu karayın. Zor oldu ya. Yaş çıktı mı? Zor. Ha? Zor. Ha kursan bula prezidentimizden görse opam yaş oldu.